Yanvar oyidan litsenziyalash jarayonlari boshlanadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Yevrouzbu futbol kanalidasiz. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Biz esa yangiliklarni boshladik. OFK nazorati ostida har yili professional futbol klublarini litsenziyalash jarayoni o'tkaziladi. Undan ko'zlangan asosiy maqsad futbol klublarining professional maqomga mos ish yuritishini ta'minlash. Klublar infratuzilmasini yaxshilab borish sanaladi. UzPFL bu borada OFK bilan keng muloqotga kirishayotgani, litsenziyalash jarayonida jiddiy ahamiyat berayotgani ma'lum. O'zbekiston yuqori divizion bilan birgalikda 2-chi darajali musobaqa klublarini ham litsenziyalashdan o'tkaziladigan qit'aning kam sonli mamlakatlardan biri sanaladi. Harakatlar samara berayotgani e'tirof etish darkor. 2023 yildan OFK klublar musobaqalarini kuz-bahor davrida o'tkazadi. Shundan kelib chiqib, litsenziyalash jarayoni muddatlariga ham o'zgartirishlar kiritildi. Ilgari oktyabrda yakuniy natijalar e'lon qilingan bo'lsa, endilikda OFK litsenziyasini qo'lga kiritgan klublar nomi may oyida ma'lum bo'ladi. O'z-o'zidan 2023 yilning yanvar oyidan litsenziyalash jarayonlari start oladi. Unda Superligada ham Pro Liga ishtirokchi jamoalari qatnashadi. Klublar yanvar va fevral oylarida sport, infratuzilma, personal ishchi xodimlar va murabbiylar hamda huquqiy mezonlar bo'yicha hujjat to'plamini AFK Class Online platformasiga yuklaydi. Mart va aprel oylarida esa moliyaviy mezon bo'yicha hujjatlarni taqdim etiladi. May oyi so'ngida litsenziyalash natijalari ma'lum bo'ladi. Ma'lumot uchun, ushbu litsenziyalash 2023 yilning avgust oyida start oladigan Chempionlar Ligasi yangi mavsumda ishtirok etuvchi klublar uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki qit'a futbol uyushmasi aynan litsenziyalash natijalariga ko'ra OFK litsenziyasini qo'lga kiritgan klublargina musobaqada qatnashishga ruxsat beradi. Shundan kelib chiqib, AGMK, Paxtakor, Nasaf va Navbahor Chempionlar Ligasida to'p surish uchun litsenziya qo'lga kiritilishi shart. OFK Kubogi 2027 yil Saudi Arabistonda o'tadi. Bu haqda taniqli futbol mutaxassisi Alisher Nikimbayev xabar berdi. Qatar futbol assotsiatsiyasi vakili Jahon chempionati 2022 tashkiliy qo'mitasi a'zosi Alisher Nikimbayevning Telegramdagi sahifasida ma'lumotiga ko'ra, butun Hindiston futbol federatsiyasi 2027 yilga Osiyo Kubogi mezbonlik qilish taklifini qaytarib olgani rasman e'lon qilindi. Shu tariqa Saudiya Arabistoni futbol federatsiyasi musobaqani o'tkazishdan manfaatdor yagona tomon bo'lib qoldi. Demak, hozirdanoq Osiyo Kubogi 2027 Saudiya Arabistonda bo'lib o'tishini aytishimiz mumkin. Namanganning Navbahor klubi darvozabon O'tkir Yusupov jamoada qoladigan bo'ldi. Lochinlar matbuot xizmati mahoratli darvozabon bilan shartnomani uzaytirganini ma'lum qildi. 31 yoshli posbon Lochinlar tarkibida 2019 yildan kelib qo'shilgan. Yusupov nayanganliklar libosida joriy mavsum O'zbekiston Superligasida 26 o'yinda maydonga tushdi va 13 bor darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi. Navbahor Neftchi futbolchisi uchun yiliga 2 milliard so'm maosh to'lashga tayyor. Neftchi futbolchisi Abror Ismoilov yangi mavsum oldidan jamoasini o'zgartirishi mumkin. Bizga ma'lum bo'lishicha, Ismoilovga Navbahor tomonidan qiziqishlar bor. Yangi mavsumda Osiyo Chempionlar Ligasi saralashida ishtirok etadigan Namangan klubi Ismoilov uchun yiliga 2 milliard so'm maosh to'lashga tayyor turibdi. Yakunlangan mavsumda Ismoilov Neftchi tarkibida 22 o'yinda maydonga tushib, 5 gol urishga muvaffaq bo'ldi. Nasaf futbolchisi tez orada faoliyatini Gretsiya klubida davom ettirishi mumkin. Gap Ajdarlar vakili Husniddin Aliqulov haqida ketmoqda. Unga greklarning AEK klubi og'iz solmoqda. Bizga ma'lum bo'lishicha, Gretsiya klubi futbolchi agentiga aloqaga chiqqan. Tomonlar kelishuvga erishganmi, yo'qmi, hozircha noma'lum. Ammo voqealarni bizning kanal orqali kuzatishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Husniddin Aliqulov joriy mavsum Nasaf bilan O'zbekiston Kubogi sohibiga aylandi. Superligada bronza medallarga ega chiqdi. AEK ayni damda Gretsiya chempionatining 13-turidan so'ng 2-o'rinda ketmoqda.